Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli teletomoshabinlar, Tarannum ko'rsatuvining qadrli ixlosmandlari. Mehring ulug'dir vatanim, sening qiyoslar topolmam muruvvatingga. Sen mening qalbimga ajib nur berding, ayt qanday so'z topay saxovatingga. Har qanday tafsifga loyiqsan vatan, dunyoda iqboli yorug'san vatan. Dunyoda İqboli yorug' vatanda yashab ijod qilayotganiga shukronalar aytib, qalbidagi go'zal his tuyg'ularini qo'shiqlariga jo aylagan hofiz va xonandalarimiz bugun dasturimizning mehmoni. Marhamat, ular bilan tanishing. Jozibali ovoz sohibasi, O'zbekiston Respublikasi Nihol mukofotining sovrindori Gulzoda Xudoynazarova hamda andijonlik xushovoz xonanda Ulug'bek Parpiyev. Gulzodaxon, yoshlarimizga, ijodkorlarimizga murojaat qilayotganda iste'dodli, qobiliyatli deb murojaat qilinadi. Mana shu iste'dod, qobiliyat sizda qachon namoyon bo'lgan va buni birinchi bo'lib kimlar sezgan? Milliy ashulachilikka bo'lgan qiziqishni o'zi bolaligimdan paydo bo'lgan va bularni avvalambor oila a'zolarim sezishgan va o'sha o'rta maktabda o'qib yurgan davrimdagi musiqa o'qituvchilarim sezishgan. O'rta maktabni tugatib Buxoroda o'sha san'at bilim yurtida o'qiyotgan davrimda juda buyuk bir ustozlardan men tahsil olganman. Hurmatli ustozim, avvalambor alohida ta'kidlab o'taman. Rahmatilla Inoyatov menga juda ko'p shu milliy ashulachilik yo'nalishida, qolaversa shu qo'shiqlar bo'yicha menga juda katta bilim berganlar. Mana shu konservatoriyada o'qib yurgan kezlarimda Rifatilla Qosimov, professor Mahmudjon Tojiboyevlar qo'llarida tahsil olganman, O'lmas Rasulovlar qo'llarida tahsil olganman. Va mana shu hozirda ham shu ustozlarni o'g'itlaridan shu tahsil olib, ijodimni davom ettiryapman. Hozir qanday ashulaga qo'shiq aytib berasiz? Hozir men yolg'iz va dog'man ashulalarini aytib beraman. Bajon dil tinglaymiz. Marhamat. Thank you.
Ustozlar e'tirofidan o'tish har bitta xonandaga ham nasib etavermaydi. Siz juda ko'pchilik ustozlarni e'tirofidan o'tish barobarida ular bilan yonma-yon ijod qilishga, yonma-yon ijro qilishga ham muvaffaq bo'lgan yoshlarimizdansiz. Biz sizning ijodingizga kamolat tilaymiz, ko'z tegmasin. Rahmat. Ulug'bek, biz hozirgina Gulzoda xon bilan ustozlar e'tirofi haqida gapirdik. Albatta, har bir ijod ostonasiga qadam qo'ymoqchi bo'lgan xonanda, ijodkor o'z atrofidagi mahalliy san'atkorlarni, ustozlarni yaxshi bilish kerak. Siz kimlarni bilasiz? Bizni avvalom ustozlardan G'ulomjon aka Hojiqulov Andijonda, Avaz aka Mahmudov bor. Nuriddin akam Hamroqulov Andijondan, u kishi ham. Shularni ustozlarimiz shularni eshitib havas qilib, qani san'at yo'liga kirib keldik, qiziqib. Salomat bo'ling. Albatta, siz sanab o'tgan ustozlarni qancha e'tirof etsak, shuncha kam. Ayniqsa ustoz san'atkor G'ulomjon aka Hojiqulov juda ham ko'plab son sanoqsiz ijodkorlarga, xonandalarga, sozandalarga ustozlik qilganlar desak mubolag'a emas. Hozir qanday qo'shiq yoki ashula aytib berasiz? Shu san'atkorlar qatori she'rlar o'qib turamiz, kitoblar o'qiymiz. Bir kun ash qo'limizga bir gazetada chiroyli bitta so'z bor ekan, shu yoqib qolib, bolalar bilan birgalikda kelinglar shuni bir kuyga sop ko'raylik deb shuni harakat qiluvdik. Baholi qudrat qo'ldan kelgancha aytib beramiz. Biz esa bajondil tinglaymiz. Marhamat. Inoq sirdosh bo'l,
nazım sen yaxşı İnsani tuyg'ular tarannum etilguvchi go'zal qo'shiq bo'lgan ekan. Sizdan esa yangi-yangi ijrolarni kutib qolamiz. Rahmat. Har bir ijrochiga, xonandaga biron ashula yoki qo'shiq bolaligidan bir orzu bo'ladi, havas bo'ladi. Chunki ustozlarning ijrosida tinglab, men ham shu ashularni aytaman albatta degan bir umid paydo bo'ladi. Ana shunday umid paydo bo'lgan ashulalar, qo'shiqlar sizning yodingizda bormi? Albatta, men Buxoro Sanat bilim yurtiga ilk o'qishga kirgan davrlarimda chaman ichra ashulasini juda aytishga, o'sha eshitib ijro etishga qiziqqanman va ustozim Inoyatov qaysi ashulani aytasan deganlarida, qaysi ashuladan yoki qo'shiqdan boshlaymiz deganlarida men chaman ichrani tanlaganman. Bu eshitilishi oson bo'lgani bilan ijro etilishi o'ziga xos murakkabliklarga ega. Men buni bu ashulani sevib ijro etganimning sababi Halima Nasirovani ijrolarini va o'sha ijodlarini sevib o'rganaman va o'zim ham ijro etishga harakat qilaman. Agar to'g'ri tushungan bo'lsam, hozir ana shu ashulani ijro etib berasiz. Chaman ichra ashulasini ijro etib beraman. Biz esa bajondil tinglaymiz. Marhamat. Başımdaki malim çaman içer.
hozirgi ijro betakror ovoz sohibasi elimizning ardoqli san'atkori O'zbekiston xalq artisti Halima Nosirovani ko'pchilikka eslatgan bo'lsa ajabmas. Ana shu ustoz singari elda e'zozli bo'lishingizni tilakdoshimiz. Rahmat. Omon bo'ling. Ulug'bek hozirgina mana Gulzodaxon bilan gaplashdik. Albatta har bir ijodkor bolalik chog'ida ustozlarga havas qiladi. Men ham ana shunday ijrolarning egasi bo'lsam, ana shunday qo'shiq kuylasam, ashulla aytsam deb havas qiladi. Va albatta ana shu havas mehnatga, shijoatga, g'ayratga undaydi va ana shu g'ayrat va shijoatni mehnatni oqibatida yaxshi bir ijrochi bunyod bo'ladi. Siz ham bolalik chog'laringizda ana shunday ustozlarga havas qilganingiz ko'rinib turibdi. Hozir qanday qo'shiq yoki ashula aytib berasiz? Hozir aytiladigan ashulamiz Baxtiyorjon deb do'stimiz bor, Andijonlik shoir yigit. O'sha bolani yozib berganicha so'zi bor, shuni bolalar bilan birgalikda tayyorlaganmiz. Biz esa bajondil tinglaymiz. Marhamat. Surab halimni bugun ul shuh nigorim keladi Surab halimni bugun ul shuh nigorim keladi Sumbil soch usiga boy ko'zi xumorim keladi Sümbül saç üstüge bay Közü xumarım keledi Üşnüt etib dillerini Yaşnatıb bağ güllerini Üşnüt etib dillerini Yaşnatıb bağ güllerini Seyretip bülbüllerinin fesli baharım keledir Seyretip bülbüllerinin fesli baharım keledir Kuşum nava, minden iş kılıp dava Aşkı zarım keledir Minden iş kılıp dava Aşkı zarım keledir Fidayinin berçe bilsin Körüp havasla attırsın Kürüp havasla atılsın Güzel sanemler küysin Dillerde barın keledir Güzel sanemler küysin Dillerde barın keledir Fasli baharım keledir Fikrimizcha har bir xonanda shakllanish jarayonida kimgadir taqlid qila boshlaydi va ana shu taqlid oqibatida natijasida
o'z yo'lini, o'z ijro uslubini topadi. Kelajakda sizdan yangi-yangi qo'shiqlarni, ijrolarni kutib qolamiz. Salomat bo'ling. Gulzodaxon, hozir Ulug'bek bilan fikrimizni davom ettiradigan bo'lsak, albatta siz ham zabardast ustozlarga, san'at darg'alariga havas qilib, taqlid qilib, o'z uslubingizga ega bo'lib kelayotgan yoshlarimizdansiz. Ko'rsatuvimiz nomiga juda ko'plab maktublar olamiz va ana shu maktublarni orasida aynan Gulzoda Xudoynazarovani ham ko'rsatuvda ko'rishni istardik degan fikrlar, mulohazalar bor. Va ana shu mulohazalarni yana bir qismi borki, bu qismida shu yor vasli degan ashullarni ijro qilib bersa va bu ashullar qanday qilib Gulzodaxonga kelib qoldi ekan degan savollarni ham berishgan. Shu savollarga javob berib o'tib ketsangiz. Birinchi navbatda albatta Halima Nasirovaning ijodlariga qiziqqan holda shu ashullarni ijro etishga muyassar bo'lganman. Endi ustoz san'atkorlar qatorida Nasiba Sattorovaning ham ijodlarini men sevib o'rganganman va o'sha yaxshi ko'rib ijro etaman. Biz esa bajondil tinglaymiz. Marhamat. Thank you.
Ko'rsatuvlarimiz davomida juda ko'p marotaba ustoz va shogird an'analariga to'xtalib o'tamiz. Sizga ustoz sanalgan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Nasiba Sattorova, ustoz san'atkorlar Barno Isoqova, Zaynab Polvonova dek zabardast san'atkorlarga havas qilgan va iloji boricha Nasiba Sattorova sizga buni mukammal o'rgatishga harakat qildi va buni biz ijro davomida sezib turibmiz, teletomoshabinlarimiz ham hozir qarsak chalib sizga va ustozingizga, ustozlaringizga tasannolar aytayotgan bo'lsa ajabmas. Biz sizga omad tilaymiz. Rahmat. Ulug'bek, mana sizni ovozingiz ham o'ziga xos jozibaga ega ekan va sizni ovozingizdek ovozda ijro etgan xalqimizning sevimli san'atkorlari juda ham ko'p va xalqimiz sevib ular ijrosida tinglaydigan ashulalar, qo'shiqlar ham ko'p. O'zingiz bir nechta ustozlarni sanab o'tdingiz. Ana shu ustozlarni yonlariga borib, ularning ijrosidagi elga mashhur bo'lgan qo'shiqlarni, ashulalarni o'zlaridan o'rganib aytsangiz, menimcha juda ham a'lo ish bo'lgan bo'lardi. Kelajakda sizdan ana shunday ashula va qo'shiqlarni ham kutib qolamiz. Hozir qanday ashula yoki qo'shiq aytib berasiz? Men hozir xalqimiz sevib tinglaydigan ashulalardan biri kamdan-kam ashulasini aytib beraman. Bajondil tinglaymiz. Marhamat. Thank you.
qadirdonlikni do'st bilgan jahonda yor kamdan kam qadirdonlikni do'st bilgan jahonda yor kamdan kam samimi Gulzodaxon shunday ashulalar, shunday qo'shiqlar borki, u xonandani bevosita xirgoyasiga aylanib qoladi. Yursa ham, tursa ham shu qo'shiqni, shu ashulalarni xirgoya qilib yuradi. Ana shunday ashulalar bormi ijodingizda? Ey sabo ashulasini men juda ham yurak-yuragimdan sevib eshitaman va ijro ham etaman. Qolaversa bu ashula bilan men o'sha Samarqandda o'tkazilgan Shartaronalari xalqaro festivalda ham ishtirok etganman. Hozir mana shu ashulani ruxsat bersangiz aytib bersam. Bajondil tinglaymiz. Marhamat. Oh,
Aziz teletomoshabinlar, bugün ko'rsatuvimiz davomida sizning diqqatingizga sazovor bo'lgan, siz sevgan ashullar va qo'shiqlar yangradi. Albatta, ijro davomida ayrim nuqson va kamchiliklarga yo'l qo'yilgan bo'lsa, uni ijodiy izlanishga yo'yasiz degan umiddamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, san'atimiz shaydolari, shuning bilan bugungi tarannum ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling do'stlar.